Beshariq tumani Pasiyan quriliqida yashovchi fuqaro Muhammad Solih Muhammad xonadonida Agrobank tomonidan 50 million so'm imtiyozli kredit asosida 2 boshli qoramol sigir hamda elektromonis olib berildi. Hozirgi kunda xonadonimiz daromadi kundan-kunga oshib bormoqda. Men Muhammad Soliyeva Muhabbatxon Agrobank tomonidan 50 million so'mlik kredit olganman. Shunda ikki boshli qoramol olganmiz. Shulardan kuniga 10 litr, 12 litr sut olamiz. Bir banka 1 litr qaymoq olamiz. Kunlik daromadim kunimga 60 ming, 70 ming bo'ladi. Sizlarga katta rahmat.